Bugungi mavzuimiz ishlab chiqarish xarajatlari. Mavzuda ko'riladigan asosiy masalalar va muammolar quyidagilardan iborat. Korxonaning qisqa muddatli va uzoq muddatli oraliqdagi faoliyati. Umumiy, o'zgarmas, o'zgaruvchan va chekli xarajatlar. O'rtacha xarajatlar va ularning grafikdagi joylashuvi. O'zgarmas omil sifatida firma kapitali ishlab chiqarish quvvati hisoblanadi. Masalan, firma kapitalidan foydalanish yo'nalishini o'zgartirish uchun odatda uzoq vaqt talab qilinadi. Yangi zavod qurish uchun birinchi navbatda uning loyihasi ishlab chiqiladi, uskuna va texnologik liniyalar sotib olinadi va o'rnatiladi. Ushbu ishlarni amalga oshirish uchun ko'p vaqt talab qilinadi, kamida 1 yil. Firmaning ishlab chiqarish va xarajatlari to'g'risida gapirganda, ularni 2 xil vaqt oralig'ida qarash lozim. Qisqa muddatli va uzoq muddatli. Qisqa muddatli oraliq bu shunday vaqt oralig'iki, firma bu oraliqda faoliyat ko'rsatganda, ishlab chiqarish omillaridan kamida bittasining hajmini o'zgartira olmaydi. Bunday omilga o'zgarmas ishlab chiqarish omili deyiladi. Uzoq muddatli oraliq. Bu oraliqda firma ishlab chiqarishda foydalanayotgan barcha ishlab chiqarish omillari hajmini, ishlab chiqarish quvvatini ham o'zgartiradi. Uzoq muddatli oraliqda barcha ishlab chiqarish resurslari o'zgaradi va bunday resurslarga o'zgaruvchan resurslar deyiladi. Qisqa muddatli oraliqda firma ishlab chiqarish quvvatini o'zgartira olmaydi, lekin undan foydalanishni intensivlashtirishi mumkin. Uzoq muddatli oraliqda ishlab chiqarish quvvati ham o'zgaradi. Albatta, uzoq va qisqa muddatli oraliqlar har xil maqsadlar uchun turlicha bo'lishi mumkin. Tashqi va ichki xarajatlarga bo'linadi. Tashqi xarajatlarga tashqi to'lovlar, ya'ni tashqi mol yetkazib beruvchilarga, xomashyo materiallar, elektr energiyaga, gazga to'lovlar kiradi. Umumiy daromaddan tashqi xarajatlarni ayirib tashlasak, buxgalteriya foydasini olamiz. Buxgalteriya foydasi ichki, ya'ni yashirin xarajatlarni hisobga olmaydi. Ichki xarajatlar sifatida quyidagilar qaraladi. Tadbirkorlik qobiliyatiga to'g'ri keladigan va tadbirkorga tegishli bo'lgan normal foyda. Buxgalteriya foydasidan ichki xarajatlarni ayirib tashlasak, iqtisodiy foydani olamiz. Tadbirkorning o'ziga tegishli resurslarga bo'lgan xarajati. Bu ichki xarajat hisoblanadi. Ichki xarajat buxgalteriya balansida aks etmaydi, tegishli hisobotlarda aks ettirilmaydi. Tashqi va ichki xarajatlarning yig'indisi alternativ yoki iqtisodiy xarajatlarni tashkil qiladi. Alternativ xarajatlar firmaning resurslaridan eng yaxshi variantda foydalanish bilan bog'liq yo'qotilgan imkoniyatlardir. Iqtisodiy xarajatlar firma faoliyatini buxgalter va iqtisodchi tomonidan baholanishni farq qilishga imkon beradi. Buxgalterni birinchi navbatda firmaning ma'lum muddat davomidagi faoliyati natijalari qiziqtiradi. Iqtisodchini esa firmaning kelajagi, uning kelajakdagi faoliyati qiziqtiradi. Shuning uchun ham firma ixtiyoridagi resurslardan eng yaxshi alternativ foydalanish variantlarini topishga e'tibor beradi.
qaytarilmaydigan xarajatlar oldin qilingan xarajatlar bo'lib, ularni qaytadan tiklash mumkin emas. Bu xarajatlar qaytarilmasligi uchun ham firmaning qaror qabul qilishiga ta'sir qilmaydi. Masalan, firma 100 ming so'mga maxsus uskuna sotib oldi, lekin firmaning qarori o'zgar va bu uskuna umuman kerak bo'lmay qoldi. Unda alternativ foydalanish varianti mavjud emas. Firma ushbu uskunani 60 ming so'mga sotib, 40 ming so'm zarar ko'rdi. 40 ming so'm qaytarilmaydigan xarajat hisoblanadi va firmaning harakatiga ta'sir qilmaydi. Har qanday firmaning asosiy maqsadi foydani maksimallashtirishdan iboratdir. Umumiy holda foyda yalpi daromaddan umumiy xarajatlarni ayirish orqali topiladi. Ya'ni P barobar TR ayrilgan TS. Bu yerda P foyda, TR umumiy daromad, TC umumiy xarajat. Asosiy xarajat turlariga o'tadigan bo'lsak, o'zgarmas xarajat. Ya'ni inglizcha terminni bosh harfi fixed cost FK bu qisqa muddatli oraliqda mahsulot ishlab chiqarish hajmiga bog'liq bo'lmagan xarajatdir. Mahsulot ishlab chiqarish hajmi oshganda ham, kamaydiganda ham o'zgarmaydigan xarajat. O'zgarmas xarajatlarga binodan, texnikadan, inshootlardan ishlab chiqarish uskunalaridan foydalanish bilan bog'liq xarajatlar, ijara haqqi, kapital ta'mirlash, ma'muriy xarajatlar kiradi. Har qanday xarajatni o'rtachasini hisoblash firmaning faoliyatini tahlil qilishga imkoniyat yaratadi. O'rtacha o'zgarmas xarajat AFK, Average Fixed Cost, bir-birlik mahsulotga to'g'ri keladigan o'zgarmas xarajat bo'lib, u quyidagicha aniqlanadi. AFK barobar FK taqsim Q, ya'ni o'zgarmas xarajatni mahsulot miqdoriga bo'lish orqali hisoblanadi. O'zgarmas xarajat va o'rtacha o'zgarmas xarajatlar chizig'i grafikda quyidagicha tasvirlanadi. Ya'ni ordinata o'qida o'zgarmas xarajat va o'rtacha o'zgarmas xarajat, abtsissa o'qida esa mahsulot miqdori ifodalangan. O'zgaruvchan xarajat VK mahsulot ishlab chiqarish hajmiga bog'liq bo'lgan xarajat, ya'ni mahsulot hajmi oshganda yoki kamayganda o'zgariyotgan xarajatdir. O'zgaruvchan xarajat Q'ga bog'liq funksiya bo'lib, VK Q ko'rinishida yozilishi mumkin. O'rtacha o'zgaruvchan xarajatlar AVK bir-birlik ishlab chiqarilgan mahsulotga to'g'ri keladigan o'zgaruvchan xarajat bo'lib, u o'zgaruvchan xarajat miqdorini ishlab chiqarilgan mahsulot miqdoriga nisbati bilan aniqlanadi. O'zgaruvchan va o'rtacha o'zgaruvchan xarajatlar chiziqlari grafiklari quyidagicha ifodalanadi. Ya'ni bu yerda ordinata o'qida o'zgaruvchan va o'rtacha o'zgaruvchan xarajatlar, abtsissa o'qida esa mahsulot miqdori. Q1 nuqtada o'zgaruvchan va o'rtacha o'zgaruvchan xarajatlarning eng minimal hajmi ifodalangan. Ya'ni mahsulot ishlab chiqarish hajmi oshishi bilan optimal hajmga ega bo'ladi. Ya'ni Q1 nuqtani optimal ishlab chiqarish hajmi deb ataymiz.
Umumiy xarajatlar TK total cost qisqa muddatli oraliqda ma'lum miqdorda mahsulot ishlab chiqarish uchun sarflangan o'zgarmas va o'zgaruvchan xarajatlarning yig'indisiga teng. Ya'ni TK barobar FK qo'shilgan VK kum. Bu yerda FK o'zgarmas xarajat, VK o'zgaruvchan xarajat. Grafik ko'rinishida umumiy xarajat chizig'i o'zgarmas va o'zgaruvchan xarajatlar chiziqlarini qo'shish bilan hosil qilinadi. Grafikdagi ordinata o'qida umumiy, o'zgaruvchan va o'zgarmas xarajatlar ifodalanyapti. Abtsessa o'qida esa mahsulot miqdori. O'rtacha umumiy xarajatlarni umumiy xarajatni ishlab chiqarilgan mahsulot miqdoriga bo'lish yo'li bilan aniqlash mumkin. ATK barobar TK taqsim Q. Ikkinchi ko'rinishda ifodalash mumkin. ATK barobar AFK qo'shilgan AVK barobar VK qo'shilgan FK taqsim Q. ATK, AFK va AVK chiziqlarining grafikdagi ko'rinishi quyidagi rasmda keltirilgan. Ya'ni o'rtacha umumiy xarajatlar to'q qizil rangda, o'rtacha o'zgaruvchan xarajatlar och qizil rangda va o'rtacha o'zgarmas xarajatlar ko'k rangda ifodalangan. Yana bitta xarajat turimiz chekli xarajat. Marginal cost. Ishlab chiqarish hajmini kichik miqdorga, odatda 1 birlikka oshirish bilan bog'liq bo'lgan qo'shimcha umumiy xarajatdir. Chekli xarajatni hisoblash uchun delta TK taqsim delta Q barobar delta FK plus VK taqsim delta Q barobar delta FK taqsim delta Q qo'shilgan delta VK taqsim delta Q barobar delta VK taqsim delta Q barobar MVK ga teng. Ya'ni bu yerda bir-birlik mahsulotni oshirish hisobiga o'zgarmas xarajatlar o'zgarmay qoladi. Shuning uchun o'zgarmas xarajatni nolga tenglashtirib olamiz. Umumiy, o'rtacha, o'zgaruvchan va chekli xarajatlar grafiklarining tipik joylashuvi quyidagicha grafikda berilgan. Ya'ni oq rangda chekli xarajat, to'q qizil rangda umumiy o'rtacha xarajat, ochroq qizil rangda o'rtacha o'zgaruvchan xarajat va och qizil rangda o'rtacha umumiy xarajat ifodalanadi. Va ularning chekli xarajat bilan kesish nuqtalari belgilangan. Ana shu xarajatlarning chekli xarajat bilan kesishi nuqtasi mahsulot miqdorini optimal hajmga erishganligidan dalolat beradi. Ya'ni bu yerda bir-birlik mahsulotga ketgan xarajat ko'rsatadi. Qisqa muddatli oraliqda alohida olingan firmaning umumiy va o'rtacha xarajatlar dinamikasini ifodalash kerak bo'ladi. Grafik jadvaldagi birinchi ustunda ishlab chiqarilgan mahsulot hajmi berilyapti. Ikkinchi ustunda o'zgarmas xarajat summasi berilyapti. Uchinchi ustunda o'zgaruvchan xarajat summasi. To'rtinchi ustunda umumiy xarajat summasi. Beshinchi ustunda o'rtacha o'zgarmas xarajat. Keyingi ustunda o'rtacha o'zgaruvchan xarajat. Keyingisida o'rtacha umumiy xarajat. Va oxirgi ustunda chekli xarajatning o'zgarishi berilgan. Demak, uyga vazifa mana shu jadvalni to'ldirish hisoblanadi. Qisqa muddatli oraliqda alohida olingan firmaning umumiy va o'rtacha xarajatlar dinamikasi keltirilgan. Uyga vazifa
quyidagi jadvalni to'ldirish talab etiladi. Jadvalning birinchi ustunida mahsulot miqdori berilgan, ikkinchi ustunida o'rtacha doimiy xarajatlar, uchinchi ustunida o'zgaruvchan xarajatlar, to'rtinchi ustunida o'rtacha umumiy xarajatlar, beshinchi ustunida chekli xarajat, oltinchi ustunida esa umumiy xarajat berilgan. Demak, jadvalning ba'zi bir qatorlari to'ldirilgan. Misol uchun, maqsad miqdori 20 ta bo'lganda, o'rtacha o'zgarmas xarajat 5 ga teng. Maqsad miqdori 40 ga teng bo'lganda, o'zgaruvchan xarajat 420 ga teng. Va maqsad miqdori 30 ga teng bo'lganda, chekli xarajat 11 ga, umumiy xarajat 390 ga teng bo'lyapti. Maqsad miqdori 40 tani tashkil etganda, o'zgaruvchan xarajat 420 ga teng bo'lyapti. Maqsad miqdori 50 ta bo'lganda, o'rtacha doimiy xarajat 2, o'rtacha umumiy xarajat 14 ni tashkil qiladi. Mana shu berilgan raqamlardan foydalanib, siz jadvalning boshqa kataklarini to'ldiring. E'tiborlaringiz uchun rahmat, Tolib ilm ahllari.